Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun navbatdagi amaliy mashg'ulotni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan normal taqsimot qonuni parametrlari uchun ishonchlilik oraliqlarini topish masalasini ko'ramiz. Avvalambor o'sha parametrlarni topish masalasini ko'ramiz. Keyin o'sha parametrlar uchun ishonchlilik oraliqlarini topishni ko'ramiz. Hop, endi odatda nuqtai baholarni topishning har xil usullarini beriladi. Manimcha leksiyada sizlarga ko'proq ishlatiladigan usullarni berilgan. Bu momentlar usuli, haqiqatda maksimal o'xshashlik usuli hamda kichik kvadratlar usuli, mana shu uchta usulni bergan bo'lish kerak, adashmasam. Odatda mana shu uchalasi beriladi. Hozir biz sizlar bilan aynan momentlar usuli yordamida o'sha parametrlarni topishni ko'ramiz. Aynan normal taqsimlangan tasodifiy miqdorlar uchun. Demak, momentlar usulini men bir eslatib o'taman, esingizga tushirish uchun. Nimadan foydalanayotganimizni yana ham tasavvur qilish bo'lsin. Endi momentlar usuli o'zi bosqichlardan iborat bo'ladi. Aynan berilgan tasodifiy miqdorning nechta parametrlarga bog'liq ekanligi bilan bog'liq bo'ladi. Agar o'sha berilgan tasodifiy miqdorning bittagina bitta parametrga bog'liq bo'lsa, bu holda momentlar usuli bitta tasodifiy miqdorning o'rtacha qiymatiga tenglashtirilib o'sha parametr topiladi. Bu bittasi. Agar bitta parametrga bog'liq bo'lsa. Agar ikkita parametrga bog'liq bo'lsa, ya'ni bitta bir hamda bitta ikki parametrlarga bog'liq bo'lsa, bu holda aynan o'sha matematik qurilmasi mana shu sistemadan mana shu ikkita sistemadan bitta bir hamda bitta ikki ikkita parametr topiladi. Endi agar mana bu o'sha parametrlar ikkitadan ko'p bo'lsa, uchta bo'lsa, u holda mana bu yerda uchinchi tartibli kattalik qo'shiladi. To'rtta bo'lsa, to'rtinchi va hokazo. Endi parametr bo'lsa, endi kenglama hosil qilinadi. O'sha eninchi tartibli momentlardan foydalaniladi u yerda. O'shani kenglamalarni sistemasi qilib ana shu bitta parametrni top. Nechta bo'lsa bitta parametrlar ana shuncha tenglama tuzilib, ana shu parametrlar topiladi. Так, mana shu momentlar usuli. Hozir biz bitta misol ko'ramiz. Misol ko'ramiz. Mana birinchi misol. Demak, kichik tasodifiy miqdor, kichik tasodifiy miqdor normal taqsimlangan tasodifiy miqdor. Normal taqsimlangan tasodifiy miqdor. Mana shu tasodifiy miqdorning parametrlarining bahosi topilsin aynan momentlar usuli yordamida. Masala mana shundan iborat. Endi o'sha kichik tasodifiy miqdorimiz, mana shu kichik tasodifiy miqdorimiz x1, x2, x3 va hokazo xn tanlanmaning mana shu xn, mana shu xlardan iborat tanlanma yordamida aniqlangan hamda
Bunun bilesle normal taksimatta matematik tutulmasını ne getirin normal taksimatta? Biz normal taksimden ne tasarrufu miktar degende ne ben düşünüyorsunuz? Oğlum düşünmen geliydik. Tasadüfi miktar, uzunluk tasadüfi miktar kaç on normal taksimlengen değil adı. Kandı ekol etti. Ya ki bu mesela yine bir soru dengeleştiremen. Normal taksimlengen tasadüfi miktarının zişlik funksiyası kanı kabul adı. Değil mi? Fx bir taksimin üstelde x küpü y derecesi minus x minus a'nın kvadratı taksim sigma kvadrat. Hiç kurganız ne mevcut nasıl funksiyon? Mana şu normal taksimlengen uzluksiz tasadüfi miqdorning zichlik funksiyasi mana şu. Umuman uzluksiz tasadüfi miqdorlar o'zining zichlik funksiyalari bilan berilishini bilasizlarmi? Uzluksiz tasadüfi miqdor bilan diskret tasadüfi miqdorning farqini bilasizlarmi? Diskret tasodifiy miqdorlar o'zining taqsimot qonuni bilan beriladi. Yetilgan ma'lumotlar jadval bo'ladi. X bir, X ikki, X uch va hokazo. T ikki, T uch va hokazo. Mana shu diskret tasodifiy miqdorning taqsimot qonuni bo'ladi. Diskret tasodifiy miqdorlar mana shunaqa jadval bilan beriladi. Uzluksiz tasodifiy miqdorlar o'zining zichlik funksiyasi bilan yoki taqsimot funksiyasi bilan berilgan bo'ladi. Endi normal taksimlengen uzluksiz tasodifi miqdorlar. Mana mana bu zichlik funksiya bilan berilgan. Bu yerda demak nimalar noma'lum? X noma'lum. X bu o'zgaruvchi. P'ni bilasizlar, y'ni bilasizlar. Mana bu a, mana bu a. Suratdagi, qavs ichidagi a. Mana shu uzluksiz tasodifi miqdorning matematik kutilmasi. Mana bu a. Mana bu sigma esa sigma. Onun o'rtacha kvadratik chetlanishi o'sha normal taqsimlangan uzluksiz tasodifiy miqdorning o'rtacha kvadratik chetlanishi bunisi matematik tutilmasi. Aynan normal taqsimlangan uzluksiz tasodifiy miqdor mana shu ikkita parametrga bog'liq. A bilan sigma. Mana shu A sigma parametrlar bilan aniqlangan uzluksiz tasodifiy miqdor normal taqsimlangan uzluksiz tasodifiy miqdor deyiladi. Ana shundan men ma'lumot aytmoqchiman sizlarga. Agar ksi normal taqsimlangan bo'lsa, u holda o'sha ksining matematik tutilmasi a'ga teng bo'ladi. Mana o'sha uzluksiz tasodifiy miqdor berilishida bor buni. Xo'p, shunday bo'ladi. Endi sigma uning o'rtacha kvadratik chetlanishi bo'lsa, dispersiyasi nimaga teng bo'ladi? Sigma kvadratga teng bo'ladi. To'g'rimi? Matematik tutilmasi A dispersiyasi sigma kvadratga teng bo'ladi. Endi biz mana ma'lumdan foydalanamiz. Chunki bizda ikkita parametr, bitta bir, bitta ikki, ikkita parametr bor. Aytdik-ku mana. Normal taqsimotda ikkita parametr bor, A bilan sigma. Ikkita parametr bo'lganligi uchun mana bu sistemadan foydalanamiz. Ya'ni bu degani tak mana shu yerda men matematik tutilmani o'rniga men bu a'ni qo'yaman, men dispersiyani o'rniga sigma kvadratni qo'yaman. Ya'ni hosil bo'ladi bu yerda hosil bo'ladi. Tak a o'rtachasiga o'sha tasodifiy miqdor o'rtachasiga tanlanmani o'rtachasiga a sigma kvadrat esa tuzilgan tanlanmaning dispersiyasiga teng bo'ladi. Mana shunday bo'lib qoladi. Endi bu deganiki o'zi aslida mana bu a bilan sigma 1/2
ki parametrelerden ibaret idi ki. Ana şu parametrelerden ibaret bulgendiği için titta birimiz orta çekeyim buladı, titta ikimiz tüzülgen tanlanmanın getirilmesi etkili. Bana şu iki arasını topuşturduğuna sorulayım. Titta bir, hem de titta iki, iki parametrini topuşturduğuna. Birincisi titta bir, bu şey mambo tanlanmanın ortaça kıymatı getirin buldu. Titta ikimiz bana şu tanlanmanın tüzülgen, tüzeltilgen dispersiyası getirin buldu. Savallar, hem de savallar var, sorayla. Savol yo'qmi? Savol bo'lmasa, keyingisiga o'tamiz. ishonchlilik oralig'ini topishga o'tamiz. Так, qo'shqaymi o'chiraman. Demek, ishonchlilik oralığı. Avvalambor, ishonchlilik oralığını, ishonchli baho, ishonchlilik oralığı, yani ishonchlilik intervali hem deyiladi. Mana shu narsalarni leksiyada barba aytilgan bo'lsa kerak. Men sizlarga bir eslatib o'taman. Baholanayotgan parametrni qoplaydigan intervalning uchlari bo'lgan ikkita son bu ishonchlilik baqosi deyiladi ikkita son. Ikkita son bilan aniqlangan baho ishonchlilik baqosi deyiladi. Ishonchlilik intervali esa o'sha baholanayotgan parametrni berilgan qandaydir bir ishonchli aniq bir ma'lum ishonchlilik bilan qoplaydigan intervalga aytiladi ishonchlilik intervali deb. Ishonchlilik oralig'i. Tak, men formulasini ham berishim mumkin sizlarga. O'sha intervalning formulasi. Men sizlarga yozaman intervalning formulasini. Tanlanmaning o'rtacha qiymati minus t sigma faktör ilgisayarı da m a işte bakı tanlanmanın ortası kıymatı kıymatı sigma faktör ilgisayarı da m bana şu interval şanslılık intervalı Mana shu interval yo'rda, mana shu intervalni topish nazarda tutiladi masalalarda. Aynan mana shu bu intervalni topish uchun tanlamaning o'rtacha qiymatini topishimiz kerak, bizga ma'lum bo'lishi kerak. T momentni topishimiz kerak, sigma parametrini topishimiz kerak hamda n bu tanlamaning hajmi buni topishimiz kerak. Mana shular ma'lum bo'lsa, biz ana shu intervalni topamiz. Interval degani mana bu yerdan mana bu yergacha deganda, mana mana agar mana bu yerga bersa ikkinchilikda. Mana bu nuqtadan mana bu nuqtagacha bitta interval. Aynan mana shu interval ishonchlilik intervali. Ana shu intervalni topish nazarda tutiladi ishonchlilik intervalini topishda. Hozir ko'ramiz masalada. Tak. Qani bo'tdi mana. Mana masala Masala quyidagicha qaranglar, o'qib beraman bir. Bosh to'plamning normal taqsimlangan x tasodifiy miqdorining noma'lum a matematik kutilishi a matematik kutilishi 0.95
1995. Tak, ishonchlilik bilan baholash uchun ishonchlilik intervalini toping. Aynan 0.95 ishonchlilik bilan baholaydigan ishonchlilik intervalini topishimiz kerak. Xo'p, endi bu yerda berilganlar o'sha berilgan x tasodifiy miqdorning o'rtacha kvadrat chetlanishi berilgan, ya'ni sigma berilgan, 5 ga teng ekan. Keyin o'rtacha qiymati berilgan, 14 ga teng. Hamda tanlanmaning hajmi berilgan, 25 ga teng. Mana shu parametrlar berilgan, mana shuni hammasi berilgan. Biz topishimiz kerak intervalni. Intervalni topishimiz kerak. Ya'ni mana manda intervalni topishimiz kerak. Endi bu intervalga e'tibor bersanglar, x o'rtacha bor mana. T. Bu yerda t yo'q. Sigma bor, n bor. Demak, t ni topish masalasi qolar ekan. T momentni topish kerak. Ya'ni qaysi momentda mana shu interval o'sha u anaqami matematikaning o'rtachasini topish kerak. Intervalni topish kerak. Endi bu t ni topish uchun biz mana bu t dan foydalanamiz. Bu p nima edi p? P mana bunaqa p bor edi. Xo'p. Tasodifiy miqdorning o'zining matematik qiymatidan ayirmasi qandaydir tetadan bir bo'lib ehtimoli degan ehtimollik bor edi. O'tgan semestrda ko'rgan bo'lishinglar kerak. Mana shunaqangi ehtimollik bor edi. Bu mana shu bu bor edi. Esingizda bo'lsa mana shu ehtimollik. Bu berilgan tasodifiy miqdorning o'zining matematik qiymatidan chetlanishining qandaydir bir o'zgarmas tetadan kichik bo'lish ehtimoli degan ehtimollik bor edi. Aynan mana shu ehtimollik, mana mana bitta berilgan. Mana mana bu 0.95 mana shu ehtimol. T esa T. Mana shu aslida bu bundoq qilib mana teng 2 pi T. Mana shu T. Ana shu momentni topish kerak. Mana shu momentni topish kerak. Endi buni topish uchun o'zi bu qanaqa funksiya edi bu? Mana katta x pi funksiya qanday funksiya edi? Eslaysizlarmi? O'sha anaqada bu ham o'tgan semestr bo'lgan bo'lsa, o'sha ehtimollar nazariyasini o'tganinglarda uzunlik tasodifiy miqdorlar sonli xarakteristikalarini ko'rganinglarda bu qanaqa funksiya edi? Bu Laplace funksiyasi edi, esingizda bo'lsa. Laplace funksiyasi, esladinglarmi? Funksiyani yozish mumkinmi? Pi t teng bo'ladi bir topni ustidagida ikki pi ko'paytirilgan integral integral -t'dan t'gacha deylik. Mana shunaqangi funksiya edi esingizda bo'lsa. Bu funksiyaning qiymatlar jadvali ham berilgan edi. Ha, Maurer-Laplace teoremalarini ko'rganmizmi? Maurer-Laplace teoremalari orqali masalalar yechishda mana shu funksiyaning qiymatlar jadvali bor edi. Biz x ni topardik-da, keyin x ning qiymatini jadvaldan topardik. Xuddi ana shu funksiya bu, o'sha Laplace funksiyasi. Endi bizga mana bu ehtimollik berilgan ekan, bu 0.95
ekan mana bu ehtimolni berilgan ehtimolni berilgan bo'lsa biz ma'lumni qani topa olamizmi faqat bizga o'sha jadval kerak bo'ladi tak bu yerdan mana shu mana ma'lum tenglikdan mana shu tenglikdan biz pt ni topamiz pt teng ekan 0.95 ni 2 ga bo'lamiz 2 ga bo'lsak 45 46 47 yarim bo'ladimi 0.475 to'g'rimi 0.475 endi agar bizda o'sha jadval bo'lganda hozir endi manda bor sizlarda agar o'sha jadval bo'lganda mana shu tenim qiymatini topish mumkin sizlar o'sha o'tgan kursda teskarisini ko'rgan edik mana bu x mana buni qiymatini topardikda mana bu funksiyani qiymatini jadvaldan topardik endi o'shani teskarisini amalga oshiryapmiz funksiyani qiymati berilgan xni topishimiz kerak endi manda jadval bor man jadvaldan topaman nechi edi 1.96 mana bu t buni jadvaldan topdim man buni jadvaldan topdim demak mana bu yerda t parametr ham paydo bo'ldi endi t 1.96 ga teng ana endi biz mana mana bu oraliqni yozishimiz mumkin mana shu oraliqni yozishimiz mumkin yozamiz tak 14 minus 1.96 ko'paytirilgan 5 taqsim ildiz tagida 25 tak bu yoqda xuddi o'shani minusligi mana bundan 5 chiqadi 1 bo'lib ketadi mana bu 1 bo'lib ketadi 14dan 1.96ni ayirsak 12 0.4 hosil bo'ladi bu tomonda 15.96 hosil bo'ladi mana shu interval ishonchli deb interval o'sha bizga berilgan normal taqsimot bilan berilgan o'zbekistonning matematik noma'lum parametrda a matematik summasi uchun ishonchlilik oraligi mana shundan iborat ko'rinmay qolmadimi tushunarlimi qanday savollar bor so'ranglar savol bormi yo'q ustoz savol yo'q bo'lsa mana shu o'sha berilgan ya'ni normal taqsimlangan tasodifiy miqdor uchun uning tasodif miqdorining parametrlari uchun ishonchlilik oraliqlari hamda o'sha parametrlarni topishga doir masalalar edi savollar bo'lsa beringlar savollar bo'lmasa biz keyingi anaqaga o'tamiz keyingi mavzuga o'tamiz savollar bormi assalomu alaykum savollar bo'lmasa keyingi masalaga o'tamiz hozircha demak savollar bo'lmasa xayrlashamiz keyingi darslarda ko'rishguncha
Hayır. Tamam, rahmat ustoz.